Assalomu alaykum talabalar. Men psixologiya kafedrasi o'qituvchisi Quli Rahim Karimovich. Bugun biz sizdan o'smirlik davri psixologiyasini ko'rishni boshlaymiz. Xo'p, o'smirlik davri psixologiyasida o'smirlardagi asosiy psixologik o'zgarishlar, o'smirda bilish jarayonlarining o'sishi va tug'ish faoliyati, o'smirlarning tarbiyasi, qiyinchilik xususiyatlari va uning kelib chiqish sabablari, tarbiyasi fe'l o'smirlar psixologiyasini bugun sizlar ko'rib chiqamiz. Xo'p, o'smirlik davrida o'zi nima ekani, o'smirlik davrida nima uchun bizda o'smirlik davri bo'yicha asosan ko'p qiyinchiliklarimiz, maktablarda bu yoshdagi bolalar bilan ishlash qanchalik murakkabligini hozirgi kunda o'qituvchilarimiz ko'rib turishdi. Xarakter aksentuatsiyasi gapirsak, kiritilgan o'sha Leon Gardner kiritilgan tushunchasiga qarab, xarakter ba'zi sifatlarning yorqin ifodalanganlarining namunasidir. Xarakter aksentuatsiyasining bilish o'smirlarga individual yondashish, kasb yo'naltirish kabilarga zarurdir. O'z-o'zini baholash, shaxsni o'zini boshqalar bilan taqqoslash va refleksiya natijasida o'z-o'zini baholash murakkab va o'zgaruvchan bo'lib, shaxs strukturasini katta o'rin tutadi. Xo'p, o'smirlik davri o'zi nima degani? Nima uchun bu davrda shunchalik bizni bu qiziqtirishi, shunchalik bizni bu jiddiy qarashga majbur qilishi mumkin. Misol uchun bu birinchi o'rinda mana hozir akseleratsiya davri bilan o'sha fan texnika rivojlanishi, shu fiziologiya rivojlanishi bilan o'smirlik davridagi misol uchun 23 yil oldindagi hozir 11-chi yoshli bola hozirgi 11-chi bola emas, bu 4-5 yoshli bolaning fikrlashi fiziologiya rivojlanishi bilan teng. Demak, ularning aql rivojlanishi yildan yillar davomida oldinga borish holatlarini ko'rsatadi. Buni tushunish birinchi o'rinda shu maktab o'qituvchilarining, o'quvchilar bilan muloqotlarida bilinib qolyapti. So'nggi paytlarda ko'pchilik o'qituvchilarning mana shu o'smir yoshlarining xususiyatlarini bu yoshdagi o'zgarishlarni tan olmasliklari, bu yoshdagi o'zgarishlarni farzandlarida o'z bolalarda o'quvchilar yuz berayotgan narsalarni ko'z yumib qo'yishlari, ularga nisbatan ularning xarakter xislatiga nisbatan muloqot etmaganliklari asosiy muammolardan biri hisoblanadi. Bu anatom fiziologik xususiyatlarga qaraladigan bo'lsak, agar bu yerda butun endokrin tizimining xususan gipofizning aktivlanishi tufayli o'smir organizmida sifat jihatidan o'zgarishlar yuz beradi. Bu holat qizlarda 11-13 yosh, o'g'illarda 13-15 yosh bo'lib, ikkilamchi jinsiy belgilar paydo bo'ladi. O'smirlarning tashqi ko'rinishi o'zgaradi. Muskullar massasi va muskul kuchi o'sadi. Bu holat jinsiy yetilish davrining oxiriga borib tezlashadi. Ichki organlar, xususan yurak o'sadi. Ba'zan yurak qon tomir tizimlari bilan tezdan-tezdan o'zgarishlar bo'ladi. Mana bu o'zgarishlar nima degani? Bu davrda asosiy o'zgarishlar nima deganda, bu yerlarda misol uchun Etiopiyada mana Sigmund Freudda Horni o'sha ko'pchilikda o'sha olimlarimiz, psixolog olimlarimiz o'rganganda, bu davr juda o'zining murakkabligi bilan, o'zining qandaydir xususiyatli ajralib turadigan xususiyatlar bilan ota-onalarning, o'qituvchilarning bu xususiyatga, bu yoshga juda kuchli e'tibor berish kerakligini taqozo etadi. Chunki mana bu yoshni o'zi ko'rib o'tdik. Qizlarimiz 11-13 yosh, yigitlarimiz 14-15 yoshda dastlabki o'sha jinsiy yetilishni taqozo etiladi. Xo'p, jinsiy yetilish nima bo'libdi? Jinsiy yetilish bizning yigitlarimizga, qizlarimizga bu o'smirlarga nima holatlarda salbiy ta'sirli holatlar bor deymiz. Misol uchun, bu yerda hali bu 13-14 yoshda bolalarimiz jinsiy yetilishni misol uchun qizlarda fiziologik jihatdan o'zgarishlar yuz beradi. Uyg'unlarimizda turli o'zgarishlar yuz bersa, ularni anglash hali ularga yetgani yo'q. Chunki bu ularni fikrida mana bosh miyani siqilishi, o'sha bosh miya po'stlog'ini kengayish natijasida o'sha siqilish davrlari bo'ladi. Bu yerda o'zi shundan fiziologik holat yuz beryapti. Tormozlanish, susayish, bittagan darrov angray olmaslik kabi xususiyatlar bilan birga bu yerda jinsiy yetilish ham o'zining kuchli ta'sirini o'tkazyapti. Bunlarimizda ichki siqilish, ichki torayish, ishni tanlayish, ichki tuzumdan uni hech kim tushunmaslik o'zini o'zi, misol uchun kattalar davrida kattalar qatoriga qadam qo'yyapti, lekin hali o'zini kattalar sifatida qanday tutish lozimligini ham maktabini o'tmagan holatda kattalar safiga
büyüt yaptı. Bana bu cinsiyet derecinin katalar sıfatı tan oluşu, bayağı böyle bunu katalar sıfatı tan oluşunu okuyor. Bana bu tan oluşu okuyorduklarını özü ham, hadi katalar sıfatı kanı bulakot kıla olması koydasından habarsız böyle durup, katalar şakırda bir şey, iştirma hayatı kalan koyucu, borlarda tutuyor. Hatta psikolojik stresler ve onlarda bir şey, içki sıkılışlarına olup geliyor. Biyogenetik bilinç faktörleri Kalvazi Gufri bu kroz biyolojik şartlanganligini tufayli muqarrar dedi deb hisoblasalar, Amerika antropologlar Mid va Bendik o'smirlik nekrozi ijtimoiy munosabatlarning natijasidir deb isbotlaydi. Bendik bolalarning kattalikka o'tishining ikki usulini ko'rsatadi. Birinchi usuli o'smirlarning asosiy psixologik o'zgarishini ko'rsatgan bo'ladi. O'smir o'zini asosiy katta odam deb hisoblab boshlaydi. Lekin ko'p odam va xususiyatlari bolalarcha qolib qoladi. Hali ularda o'sha maktabgacha bo'lgan davrdagi uyin asosiy faoliyati birgalikda olib boriladi. Hali qizlarimiz o'sha qo'g'irchoqni yotishlari, yigitlar ertaga kech qoptol bilan turpichada yurishlari bu yerda ham kattalar safiga qo'shilyapti, ham unda o'sha hali maktabgacha davrdagi yoki dastlabki sinflar davridagi o'sha uyin qarorgohlari bir jarayonni bir boshida saqlanib qolib birgalikda o'sishdan birgalikda rivojlanib saqlanib qoladi uyin davrlari. Bu hissiyot kattalik hissi deb ataladi va o'smirlarga asosiy psixologik yangilikni shakllantiradi. Bu his o'smirda o'zida, atrof muhitda, odamlarga nisbatan yangi hissi pozitsiyani yuzaga keltiradi. U bolalarning huquq-tartibni kattalar qadriyatlariga qayta orientatsiya qila boshlaydi. O'smir o'z huquqlar doirasini kengaytiradi, kattalarni esa cheklashlarini xohlaydi. Bu holatda unga masalan shuni aql o'rgatish, uni so'ziga qarshi chiqish, uni kattalar sifatida tan olmaslik, uni sen hali yoshsan, hali katta bo'lsan, keyin tushunasan, kabolatlarning mavjudligi, ota-onalarning manipulyatsiya qilib davom ettirishlar, ularni nazorat qilishlari, ularning siqilishiga yana katta o'z hislarini qo'shadi. Chunki bular mustaqil hayotda qalam qo'ydim, bo'ldi. Ota-onalar ham uni mustaqil sifatida, katta inson sifatida tan olishlarini xohlab qolishadi. Go'yo bu xohish istaklarini ota-onalarga o'sha bola rolini ijro etayotganligi tufayli o'zini bolalarcha tutib, sekin-sekinlik bilan nima qiladi? O'sha ota-onasiga qarshi gapirishni to'xtatadi. O'z ota-onasiga qarshi gapira olmaydi. Maktablardachi ularning asosiy faoliyati ham sinfdoshlari bilan o'zini teng qurlaridagi bolasidagi asosiy munosabatlar uchun eng katta rol o'ynadi. Bu yerda maktab o'quvchilarimiz mana o'zimizni praktikaga o'sha chiqqan bolalarimiz ko'p kuzatgan maktablardan ko'p kuzatamizki, bizning ayrim maktablarga o'quvchilarimiz mana shu yoshdagi bolalar bilan muloqot qilishda katta xatolardan yo'l qo'yishadi. Misol uchun, uning asosiy faoliyati teng qurlarning orasidagi obro' deganligini bila turib, sinflar bolalarini kamsitish boshlaydi. Sinfdan bu davrda bolalarga do'q-po'p saqlash, gapirish umuman mumkin emas. Chunki unga o'ziga qancha gapirsangiz gapiring, o'zi aytadi. Men qancha gapirsangiz gapiring dedi, lekin men alohida bir xonaga olib gapiring. Mening sinf oldida haqqiz yo'q dedi. Chunki buning asosi ota-onasi emas, o'zining fikri emas, lekin boshqalarning bunga bo'lgan munosabati bu yoshdagi sinf bolalarga asosiy hisoblanadi. Bu yerda qizlarimiz asosan o'zlarining turli xil modalar qiziqishi, turli xil kiyimlar bilan qiziqishi va o'zlarining kattalardek tutishlari holatlari. Yigitlarda esa o'zining jismoniy muskullarini ko'rsatishi va ular kattalardek turli xil o'sha sinovdan o'tkazish hududi tajriba amaliyotiga o'xshab barcha narsalarni kattalar sifatida o'zlarini sinovdan o'tishni harakat qilishlar. Birinchi sigaret chekishlari, spirtni iste'mol qilishlari, kattalarni tutib mana ko'chalarga tushishlarda sinfda birinchi marta qizlar bilan yigitlar bilan mehr muhabbat sevgi izhor qilishlari muammolasidan muammosi bu yerda qiyinchiliklar tug'dirishni boshladi. Agar maktabdagi o'qituvchi bu yoshdagi bolalarni psixik rivojlanishini o'sha xususiyatlarini bilmasa ularga bilim bera olmaydi. Ko'pchilik bolalarda mana shu ta'lim va tarbiya mehmonlarimki bu yerda tarbiya va ta'lim deb o'zgartirishni ko'rsa bo'ladi. Chunki qanchalik bu yerda tarbiya birinchi bo'lsa keyin ta'lim. Tarbiya bo'lmagan joydan ta'lim berish juda ham qiyin. Bu yerda o'smirlarning qiziqishlari ortadi. Bilish faoliyati maktab programmasidan tashqariga chiqadi. Mustaqil o'qiy boshlaydi. Uning tafakkuriga
tanqid deylik, mustaqillik hissi hosil bo'ladi. O'qituvchi o'quvchilarga o'quv materiallarini taqqoslashlarini, mafhumlashtirish, o'z fikrini to'g'ri ravon va aniq ifodalash yo'lida tushuntirib berishlari lozim. Chunki bu davrda kelib o'sha fiziologik rivojlangan bizning bolalarimizda o'sha fiziologik rivojlanishida o'sha bosh va ko'z og'iz qilish natijasida sustkashlik, bitta gapni birdan tushunmaslik, mana bu bolalarni aytgan barcha kattalar, ota-onalar, o'qituvchilar aytgan narsalarni birdan anglamaslik, sekin anglash kabolatlarida tushgan bolalarga ular bilan tezroq gapirish, bilimlarni tezroq talab qilish va barcha bergan topshiriqlarni zudlik bilan bajarishdan talab qilishimiz noto'g'ri bo'ladi. Chunki bolalar maktabda bo'lgan vaqtda o'qituvchilar ko'pincha so'rovlarda xatolar yo'l qilib, bolalarni taqdirini ko'pincha hal qilib qo'yishadi. Chunki tezlik bilan bajarmagan topshiriqni zudlik bilan yodlamagan o'sha sherimni bo'ldi sen yaxshi o'qi olmaysan, sendan yaxshi odam chiqmaydi, seni qancha harakatlar qilmasam 5 qo'yaman deb uni psixologlarni inobatga olmasliklar bilan qilib borishni hisobotda ko'rish ularning ommasida agressiyaning paydo bo'lishiga, o'zini ishonchsizlikning paydo bo'lishiga olib keladi. Ikkinchi tomonda bu yerda ota-onalarning asosiy xatolar mavjud. Ota-onalar ko'pincha maktabdagi majlislarda o'qituvchilarning tanqidiy fikrlarini to'g'ri ro'yxatga chiqarmasdan bolalar bilan noto'g'ri muloqotda bo'lishadi va bolalarni doim aybdor hissi bilan yurishlariga, bolalarning o'sha oilada o'zlarining ortiqcha deb his qilishlariga, ota-onaning bu yerda kelib uning kriz holatlarini inobatga olmagan holda, uning fiziologik injiqlarini inobatga olmagan holda bolalar bilan ko'proq konfliktga borish holatlari avj oladi, kuchayadi. Ayniqsa bu yerda qizlarimiz orasida meni hech kim tushunmaydi, ota-onam meni tushunmaydi, yigitlar orasida men bekor bu uyda yashayapman, behayotda bekor mendan, men bo'lmasa ota-onam tinch yashashlari mumkin ekan deb o'ziga nisbatan depressiv ko'pchilik holatlarda suitsida holatlargacha holatlar olib boradi. Mana ayniqsa ko'pchilik bu yoshdagi bolalar bilan suitsida holatlarda yoshdagi bolalar bilan gaplashganimizda ham meni hech kim tushunmaydi, ota-onam meni tushunmadi, meni birta tushunadigan insonni meni dugonam deb sho'ralarni duch kelishimiz mumkin. O'qituvchi o'sha o'qituvchilarga o'quv materiallarini olib borishda qayta-qayta tushuntirishdan to'xtamasliklari kerak. Qayta-qayta so'rashlardan to'xtamasliklari kerak. Qayta-qayta topshiriqlarni bir-bir qilib ularga tushuntirish holatlarini olib borishlari lozim. Chunki bu davr sekinlar o'tadigan davr. Bu yerda doim bo'lish shunaqa bo'ladi degan narsa yo'q. Bu yerda o'sha o'smirlardagi o'sha faoliyatda o'quv materiallarini o'zlashtirish darajasiga ularning fiziologik o'zgarishlari sabab bo'lishini biz mutaxassis sifatida o'qituvchilar buni bilishlari kerak. O'quv faoliyatidagi kamchiliklar kichik sinflarda bilinmagan bo'lsa, 5-6 sinflarda o'zlashtirish keskin farqlangan bolalar o'zgarib tashlanib qoladi. O'smirlarda nazariy, formal va refleksiv tafakkur turlari shakllanadi. Xotira, idrok jarayonlari ham intellektsiyasiga bog'la boshlaydi. Ya'ni o'smir o'quv materiallarini tushunib, idrok qilish va eslab qolishni o'rgana boshlaydi. Mana shunday jarayonda, mana shunday bilish jarayonlarini rivojlantirgan bir paytda o'qituvchining bu yerda psixologik bilimlarni egallashiga katta mahorat talab qiladi. Chunki bu yerda o'smirlarning mana shu fiziologik o'zgarishlarini bila turib ularga muloqot qilish, har birtasiga individual muloqot qilish. Chunki o'smirlar o'z-o'zini anglashni sifat jihatdan o'zgarishni boshlaydi. Biz qizlarimiz o'zlarini chiroyli qizlardek ularni qabul qilishlarini, yigitlarimiz esa qizlarni oldida ularni hurmatlarini joy qilishlarini va bu yerda ular asosiy ularning obro'lari mana shu sinflar orasida, sinf orasida qanday obro'ga ega bo'lsa, farzandimiz ana shunday o'smirimiz ana shunday o'rinda o'zini obro'sini tiklay oladi. Agar shu vaqtda qanchalik bolalarni sinf oldida uni kamsitib, o'qituvchilarimiz tomonidan qizlarni oldida yigitlarni kamsitish, yigitlarni oldida kamsitish holatlariga duch kelgan bizni sinfdosh o'sha farzandlarimiz necha yil o'tsa ham bir amaliyotda ko'p buni ko'rib chiqamiz. Necha yildan keyin, 20 yildan keyin uning ovozdasi ular bilan suhbatda o'sha psixanalitik holatlarda rioyasiga ular bilan suhbat qilganimizda baribir o'sha davrda eslab o'sha davrda o'qituvchi xatolarni o'sha davrda sinfdoshini uni o'sha kamsitgan sinfdoshini unga nisbatan qilgan munosabatini eslab hozirgacha his qilishlarini bu keyinchalik 30-31 yoshdagi krizisda 40-45 yoshdagi krizisda ham bu holatlar qaytib o'sha ongostidan ularni o'sha kriz holatlarida o'zini
bildirishadi. Qanday bildirishadi? Bular esa ichki siqilish, chiqim tushunmasligi, uni yolg'iz qolishi, yoki qanday o'sha yoshdagi krizis davrida o'sha yoshga kirib, o'ziga qilgan maqsadga erisha olmaganliklari va bu maqsadga erisha olmagani uchun kimlardir aybdor bo'lganliklari ham bu o'sha bizlarni fikrlarga hanuzgacha eslab qolishi. Aynan shu yoshda o'sha maktab yoshidagi o'qituvchilarning maktab yoshidagi faoliyati ham ota-onasi bilan munosabat faoliyati ham uning omosida qolishi Zigmund Freud o'sha o'ng o'sha o'nglik darajasi bir o'ngsizlik darajasi o'nglik 5% va 1% shu o'nglik darajasi bo'lsa o'sha chavandozga misli chavandoz deydi-ku o'sha o'tmagan chavandoz qanchalik o'sha agressiv holatlari uni qiynadiganlar ko'payib bo'lsa uni o'ngsizligi holatlari ko'payib o'nglik darajasi sekin-sekin boshlab bolani qo'rqitish bilan turli xil krizislarga olib kelishi mumkin. O'z haqida o'ylash, o'zini boshqalar bilan taqqoslash o'smirning asosiy xususiyatlaridan biridir. O'smir o'z kamchiligini ustida o'ylaydi, o'zidan qoniqmaslik hissi paydo bo'ladi. Mana shu o'zidan qoniqmaslik hissini paydo bo'lishda ota-onalarimiz ham, o'qituvchilarimiz ham asosiy o'zining minimal rollarini bajarishlari kerak. Misol uchun biz ko'pchilik shu maktablarda ota-onalar suhbatlashganini ko'ramiz, sendan yaxshi odam chiqmaydi. Sen xato qilding, sen doim xato qilasan, kimga ketding? Ana shunday nuqsonli farzanddan gapirish ota-onalarning doktrina berishlari maktablarda o'qituvchilarning ham bo'ylariga o'sha ularning o'smirlik xususiyatlarini inobatga olmagan holda, psixofiziologik o'zgarishlarni inobatga olmagan holda ularga muloqot qilishlari asosiy bolalarimizni o'sha itrozi bolalarimizda salbiy holatlarning paydo bo'lishi, agressiyaning keyinchalik shakllanishi yoki o'sha harakatsizlik uni mustaqil harakat qilishga yo'l qo'ymasligiga kabi salbiy oqibatlarga olib keladi. O'smir o'z kamchiligi ustida o'ylaydi. O'zidan qoniqmaslik hissini o'sha hollardan boshlab paydo qilish boshlaydi. Ko'pchilik qizlar masalan notekstro va gidrofen rivojlanishini inobatga olmoqda. Ba'zi qizlarimiz bo'yi uzun bo'ladi, sekin siriq ovoz bo'ladi, yoki ba'zi yigitlarimiz bo'yi og'riq bo'ladi, keyin muskul rivojlanadi. Shu vaqtda sinfdoshlar orasida uni kamsitishi, ota-onalar orasida uni tushunmasligi, maktab o'qituvchilar tomonidan unga turli xil ma'naviy muhitda bo'lib uni siqilishiga yana ko'pchilik o'zida turli xil tanbehlar bilan turli xil noto'g'ri so'zlar bilan gaplashishlari bolaning psixik rivojlanishiga ulkan ta'sirini ko'rsatadi. Bola men shunaqa ekan, mendan yaxshi inson chiqmas ekan degan narsa bilan o'ziga o'zi xulosa qilishni boshladi. Ko'pchilik o'smirlar kattalarga o'xshaydigan o'z tengdoshlariga o'xshashga harakat qiladilar. Bu yerda qizlarimiz qaysidir aktrisalarga, qaysidir yaxshi-yaxshi o'zining obrazli shaxslarga o'xshasa, yigitlarimiz ham turli xil sportchilar, kinoaktyorlar, turli xil holatlarlar o'sha nimalarni turli xil katta-katta obrazli shaxslarga o'xshash harakat qilib bo'lishlari hislari ham ularni to'xtatmasligi kerak. Keyin bu yerda tarbiyasi qiyin o'smirlarni ham bir necha shartli guruhlarga ajratish mumkin. Orsiz, subutsiz o'smirlar, keyin mustaqil fikrga ega bo'lmaganlar, shaxsiy talab va ehtiyojlarni qondirish uchun qonunbuzarlik yo'liga kirgan o'smirlar, injiq tabiatli o'smirlar. Men sizlarga ochiq aytishim mumkinki, ko'pchilik mana shu tajribalarimizda qanchalik o'sha xulqi buzuq, tarbiyasi og'ir bolalar bilan qanchalik biz ish olib borgan bo'lsak, barchasining holatlari maktab davrida ota-onalarning uni pisand qilmasliklari, ota-onalarning paranoid o'ylari bor. Ota-onalar bu yerda men aytganim aytgan, men aytsam o'sha farzand meniki, men seni to'xtam, men seni xohlasam qanday qilib katta qilsam, sen men aytgan bajarishing shart kabi o'sha tarbiya ishlari olib borishlari bolalarning o'smir davriga kelib ularni o'sha agressiv bo'ladigan, mustaqillikka qadam qo'ymaydigan, mustaqillikni nimaga qilmaydigan yoki inson ijtimoiy mavjudotligi inobatga olib ijtimoiy hayotga va ko'chaga chiqqanda yangi guruhlar, yangi sinflar ko'chgan vaqtda ular moslashuvchanlik holatlari ularga pand beradi. Tarbiyasi qiyin o'smirlarni yuzaga keltiruvchi sabablarni ko'rsatmoqchi bo'lsak, birinchidan bu o'sha shaxsning biologik kamchiliklari, biologik nuqsonliklari. Mana qizlarimiz, yigitlarimiz o'zi shu oynaga qarab o'zlarini chiroyli kelishgan sinfdoshlari bilan taqqoslay boshlaydi va o'ziga o'zi nisbatan o'ziga o'zi baho berishini pasaytirib ketadi. Ikkinchisi psixik rivojlanishdagi kamchiliklar. Shaxs tarbiyasidagi nuqsonlar, bilish faoliyatidagi kamchiliklar, maktab ta'lim tarbiyasidagi kamchiliklar, maktabdan tashqari muhitdagi
kamchiliklar. Hozirgi vaqtda mana shu maktab davridagi kamchiliklar, maktab davridagi kamchiliklar ham ko'pchilik holatlarda bizda tarbiya bergan pedagog xodimlarimizga bog'liq. Pedagog xodimlar qanchalik bu yoshdagi har bitta sinfga kirgan vaqtda, har bitta sinfdagi yoshlarni innovativ bo'lgan muloqot qilishlari bu pedagog faoliyatida ularni bu davrda o'sishiga nuqsonsiz o'sishiga juda katta foyda beradi.